Права si borlarga Moskvada ekskavator o'rgatamiz. Assalomu alaykum, aziz obunachilar, kanalimga xush kelibsiz. Keyingi paytda ko'pchilik akalar so'rashganda, "Azam, полный поворот ekskavator o'rganmoqchiman, o'rgatadigan odam bo'lsa aytgin", deyishganda, shu sababdan Moskvada полный поворот ekskavator o'rgatishni yo'lga qo'ydik. Ya'ni shu yerda rasmini qo'yganman. Bu колесный полный поворот ekskavator bo'ladi. O'rgatadigan odam ismlari Ali aka bo'ladi. Ali aka ancha yillik ish tajribasiga ega, borsangiz, чётко o'rgatadilar. Buni o'ziga yarasha sharti bor, azizlarim. Birinchi navbatda российский права bo'lishi kerak. Hozir bilasiz, Moskvada tekshirlar juda ham ko'p. Shu sababdan российский права talab qilinadi. Keyingisi bu, bilasiz, oldin ham aytib o'tganman, xarajatsiz harakat nolga teng deb. O'rgatish pullik bo'ladi, azizlarim, to'g'ri tushunasizlar. Videoda ochiqchasiga aytay, kuniga 1500 rubldan o'rgatiladi. Ali akani nomerlarini kommentariy va описание ga yozib qoldiraman. Azizlarim, ekskavator o'rganishlaringizni maslahat beraman. Sababi hozirda ekskavatorlar oyliklari zo'r to'layapti. Soatiga 650 rubldan 700 rublgacha olasiz. Ekskavator o'rgansangiz ham bitta yaxshi hunarni egasi bo'lasiz. Bilasiz, hozir texnikalarda ish unday og'ir emas, yengil, tozagina kiyimda, yaxshi oylikka ishlaysiz. Yana bir marta qaytarib o'taman. O'rganish manzil Moskvada bo'ladi, azizlarim. Ali aka nomerlarini esa kommentariy va описание da yozib qoldiraman. Keyin bilasiz, права xizmatini yo'lga qo'yganman. 6 iyunga ekzamenga joy bor, faqat shoshilamiz, joylar soni cheklangan. Keyin hozirda iyun oyiga скидка ketyapti, ya'ni to'rtta kategoriya 45 ming rublga arzonlagan. Keyin beshinchi разряд da сразу ko'tarib beryapmiz. Bu mutlaqo bepul va sizlarni mehmon qilamiz, ya'ni обед ingiz ham bepul bo'ladi. Agar sizga спецтехника va traktorlarga российский права kerak bo'lsa, pastga WhatsApp nomerimni yozib qoldiraman. Faqat iltimos, WhatsAppdan aloqaga chiqingizlar, shaxsan o'zim javob beraman. 24:7 ishlaydi. Права ekzamenlariga 100% yordam qilamiz va права bazasiga 100% kafolat beramiz. Keyin pastga kommentariy va описание ga Telegram gruppam ham bor. Mendan права oluvchilar akalarni barchasini shu Telegram gruppamga yig'aman doimo. Shuning uchun siz ham obuna bo'ling va eng kerakli ma'lumotlarni doimo Telegram gruppamga tashlab boraman. Agar kanalimga yangi bo'lsangiz, подписка va bittagina layk bosib qo'yishni unutmang. Kelgusi sonda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling.